Bugün sizler bilan videomuzni biraz boshqacharoq tarzda boshlashga harakat qilamiz. Ya'ni sizlarga kichik savol bilan murojaat qilaman. Skolka vam let? Ushbu savolga rus tilida izohda javob berishingiz kerak. Erinmang, bilaman hali ham yozmadingiz. Davay, hoziroq izohga tushamiz va savolga javob beramiz. Kelishdik? Ishonamanki, savolimga javob berdingiz. Endi birgalikda javobingiz qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanini mavzu borasida tekshirib chiqamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, qonunda mavzumizni birgalikda boshlaymiz. Student Plus o'quv markazi 2022-2023 yil talaba bo'lish istakida bo'lgan hamyurtlarimizga o'z xizmatlarini taklif etadi. Biz bilan siz hujjatlaringizni oliygohga topshirib, qisqa vaqt ichida oson talaba bo'lasiz. Rossiyadagi universitetlarda kunduzgi, kechki, sirtqi hamda masofaviy tarzda ta'lim olishingiz mumkin. Undan tashqari biz sizlarni Rossiyada byudjet asosida o'qishga kirishingizga ham yordam beramiz. Agarda rus tili so'zlashuvida muammoingiz bo'ladigan bo'lsa, uni ham birgalikda oson va tez hal qilamiz. Shunday ekan, raqamlarimizga murojaat qiling. Rus tilida agar siz biror bir insonning yoshini so'ramoqchi bo'lsangiz, skolka vam let degan savol bilan murojaat qilishingiz kerak. Bu savolga javob esa quyidagicha tartibda beriladi. Agar siz o'zingizni yoshingizni aytmoqchi bo'lsangiz, unda mne 21 год. Agar o'rtog'ingizni yoshini aytmoqchi bo'lsangiz, ему 18 лет yoki ей 16 лет. Agar biror bir kattaroq insonning yoshini aytmoqchi bo'lsangiz, hurmat yuzasidan vam 43 года. Albatta bu misolimiz muloqotda javob sifatida emas, balki savol sifatida berilsa-da, nuq qoidamizga to'g'ri keladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, sonlardan keyin keladigan o'zbek tilidagi yil so'zi gohida god, gohida goda, a ba'zan esa let tarzda ta'riflanib kelyapti. Bularni qanday qilib to'g'ri qo'llasa bo'ladi? Shunchaki bir kichik qoidani eslab qolish evaziga bu masalani oson hal qilasiz. Masalan, yoshimizni ko'rsatadigan son bir bilan tugasa, demak undan keyin god so'zi ishlatiladi. 21 год, 31 год, 41 год, 51 год и так далее. Agar yoshimizni ko'rsatadigan son 2, 3, 4 bilan tugaydigan bo'lsa, unda года so'zi ishlatiladi. 22 года, 23 года, 32 года, 34 года, 42 года, 43 года и так далее. Hamda yoshimizni ko'rsatadigan son 5 dan 19 gacha bo'lsa yoki 0 raqami bilan tugaydigan bo'lsa, unda let so'zi ishlatiladi. 5 лет, 7 лет, 10 лет, 15 лет, 20 лет, 30 лет и так далее. Mana shu kichik qoida orqali rus tilida o'zingizni yoki boshqa insonning yoshini xatosiz ayta olasiz. Aytgancha izohdagi javobingizni tekshirib ko'ring. Yuqorida to'g'ri javob berdingizmi yoki yo'q? Men esa sizlarga ushbu mavzuga taalluqli bo'lgan boshqa qo'shimcha ma'lumotni aytib o'taman hamda birgalikda test sinoviga o'tamiz. Albatta eslab qoling. Agarda rus tilida tug'ilgan yilingizni emas yoki umuman yoshni nazarda tutmasangiz, aynan biror bir yilni aytmoqchi bo'lsangiz, unda god so'zini ishlatasiz. Farqi yo'q. U son 1 bilan tugaydimi, 0 bilan tugaydimi yoki 2, 3, 4 bilan tugaydimi ahamiyati yo'q, god so'zi ishlatiladi. Masalan, 1974 год год emas yoki 1897 год let emas. Menimcha barchangizga bu ma'lumot tushunarli bo'ldi. Agar rostdan ham barcha ma'lumotlarni eslab qolgan bo'lsangiz, kichik test sinovini amalga oshiramiz. Tayyor bo'lsangiz, qonunda boshlaymiz.
Nazarımda bu sınavım sizge unchalik ham qiyinchilik tug'dirmadi. Barcha savollarga javobni esa Telegram kanalimizga o'tib olishingiz mumkin. Telegram kanalimizga albatta o'tib obuna bo'lib qo'ying. Sabab u yerda ham har kuni test sinovi yoki rus tili bo'yicha turli xil ma'lumotlarni berib boramiz. Shunday tartibdagi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.